Salam qizlar, xush kelibsizlar. Ko'zim o'tkirjimi? Yana bir yangi qizni bayqab qoldim. Yaxshimisiz? O'zingizni tanishtirib o'tamsiz? Yaxshimisiz Mayrada? Yaxshimisizlar ustozlar, yaxshimisizlar tomoshabinlar? Qizlar, menlar yaxshimi degandek. Men Şinjan Aytma şirkati vakolatchisi Lala. O'zim Urumchidan. Rahmat. Lala qarshi olamiz, demak sahnimizda g'uljilik Lala, Urumchilik Lala, ikki Lala paydo bo'libdi va Lali gullarga to'shib ketibdi bizning sahnimiz. Undaqda bugun birinchi bo'lib sahnaga chiqadigan yigitning kim ekanligiga qarab boqaylik. Ko'pchilik yaxshimisizlar? Men Qashqar Yaykan noyasidan Abduqodir Niyoz. Men Urumchi non shirkatida ishlayotgandim. Hurmatli Mohirada, Gulchoy xonim qizlar yaxshimisizlar? Qani Abduqodir Niyozni sahnamizga kutib olaylik. Ko'pchilik yaxshimisizlar? Men Qashqar Yaykan noyasidan ismim Abduqodirjon, Urumchida oshxona ishlayapman. O'zimningki yuragimga orzuyimmi? Kelgusida donliq bir restoran ochishni orzuyim bor. Shunga hozir ashadi oshpazlikni o'rganib, tordan foydalanib, torda o'rganib, kelgusida donliq bir restoran ochish orzuyimni davom ettirishga tirishyapman. Kim biladi, men kelgusidagi donliq bir xo'jayin bilan paranglashyotamdi men hozir. Ay, albatta. Ishonchingiz bormi? Ishonchim bor. Abduqodir, bir ishlarga qayda o'zimizning ko'zimiz yetmay qoladi ekan. Lekin orzularimiz shu bo'yicha qanot qoqqanda, qadamlarimiz shu joylarga bir kunlarda yetib qolar ekan. Shunga ko'zingizmi yetsin, albatta tilaklarimiz qadamlaringizmi yetsin. Mana shu sizning ikki tarafingizda 8 nafar qiz turibdi. Bu qizlarmi o'z oldiga egilik tiklab, hayot musofasida nurg'un do'qonlardan olqib o'tib, lekin muvaffaqiyat qozinaman deb oldi qarab mengayotgan qizlar. Meningcha bular bilan g'oya, orzu, keyingi nishon planlaringizda ba'zi bir o'rtaqliklar borligini bayqab qolishingiz mumkin. Albatta bu bayqash o'zaro suhbat jarayonida bo'ldi. Men bu 3-oyni tortib elchi programmasini ko'rib turgan hamda mana bugun bu katta ustozimiz Ali Molimni ko'ribdiman. Har qanday ishga umid bilan muomala qilgan vaqtida uni oyoq ep chiqilib bo'lganligini hozir anglayman, oqshima vaqt chiqsa mush Ali Molimning so'zini anglayman. Ali sizning bir pintozingiz yenimda turibdi. Bu yoq tanishtirib qo'yay, kelgusidagi donliq xo'jayin. Restoran ochadigan umidli orzusi bor. Yaxshimisizmi? Sizni yaxshi ko'radigan pintozingiz. Meni yaxshi ko'rmaslik bir benormallik deb qarayapman. Mana bola ko'zi uchuq bir bola. O'ziga ishonishda Ali Molim rekord yaratgan. Siz texmo pintoz bo'lishingizni arziydi. Bir odamni ikkinchi qavat tortish uchun u uchinchi qavat tuvmisi tortolmaydi-ku. Endi siz bir kasb bormi? Kasb bor. Mesela 10 odam qilolmaydigan bir ishni bir kasb bormi? 10 odam qilolmaydigan bir ish qila olamsiz. Menga balliqimdan hozir o'ynayotgan oshpazlik bo'lsinmi? Balliqimdan tortib birinchi orzuyim davlat tilini yaxshi o'rganib, eldan boshlab davlat tilida pishib ketilgan bir kasb ehli bo'lish. Uningdan qolsa qo'shimcha mayli navoiylik bo'lsin, mayli oshpazlik kasb bo'lsin, ani o'rganish orzuyim. Hozir o'rganayapman. Davlat tilini qanday o'rganaydi, qanday usulni qo'llanaydi? Usulmi yo'q? Yezish. O'rganganni so'zlashish, o'zaro fikr almashtirish. O'qish, ko'p anglash. Masalan, so'zliksan, unda xato so'zlab qolamanmi yoki talaffuzim to'g'ri chiqmasmi degan andish bormi yo'qmi? Unda andish yo'q. So'zlaversa. Unda o'zini bir davlat tilida tanishtirib, sifatlab beqinga. Daja ha, hoshi kashi shashishanda. Oda Abduqodir Niyozi, oda baba Nomin, o mama Shinomin. Meymey zeyfuni meyrong diyen gonzo, dedi zey şelle gonzo. O zey olumucuda gonzo. İze? Tez. En mühim tatınış yok. Tatınış yok. Tül ülgünüşte demsin tatınış bulmasa. Hem de mağlaqa talabdan men o talabbuz to'g'riliq bu gap demeyman hem de. Talabbuzga sal yani dikkat qilsan, sal puroq bersan, puroq. Puroq deydigan bir narsa bor-ku. Puroq. Bersan sen davlat tilini tez suratda taraqqiy etibdi. Bu orzuying bo'lgan. Hamda oshpazlikda yo'q. Hali yomon emasman. Oshpazlikda yomon emas, bir tarafdan emniyatni o'rnatman, bir tarafdan shu torda donliq ustozlarniki
Meyle Xebi olsun, meyle Guangzhou olsun, meyle Şanghay olsun, dağınık ustazlarınınki her xil bir ustamın nimesi bir ustamın oxşaması market yarışıyatda ilgar uslublarını tordan uyunuvatıman. Üzən hazır, üzən hiç kim dayanmay, mustaqil aldı, qançalik tamaq çıxıra alaysan? Öz aldımga 3 xil tamaq çıqara alayman. Hazırcha tunji basqıch bo'lgan chiqadi. Bunun için xuymen bormi yo'qmi xuymen? Xuymen bor, lag'man bor. Sen xuymen hech yomon mas kelgan deksa ha bo'ldi. Abay qarshi davlat tilida Ravan bayoni qarab xuymen ko'z olmoq ketdi-da. ketdi-da. Chaqqan. Masalan, hozirgi zamonaviy restoran madaniyatida bizningki turmushlik taomlarimizdan sirt yana nurg'un g'ayri masalan bayatın uslublari har xil bo'ldi ekan ustamlarning dedingiz-ku. G'ayri uslubdagi oddiy bir tal savzdinmi ajoyib hunar gul chiqarib, naqsh bilan say chiqarib o'talaydiganlar bor. Endi shularni o'rganib yoki endi o'rganish bosqichida? Endi bosqichda. Qanchalik vaqtda o'zingiz rozi bo'lg'udak saviyaga yetalayman deb o'ylaysiz? Endi ishni sirtqa oqshimga kiriblam qo'lim yuzib, vaqtida yotgan chekishib, ko'zimni yumish boshimay. Ay akşamı ben hem de ettiğine sahaya çıkıyorum. Saat 5'te iş oraya çıkıp olayım. Akşamı 1 saat bu kahlardan 2 saat burun düşüyorum. Ölçümüm şu. Şu vaktin paylaşıp akşamın burun düşüyorsunuz işte. Akşamı burun düşüyorum. Ettiğine hem de sahaya çıkıyorum. Ya bu bala tolu suyumluk bala iken bu. Abarqa suyumluk. Aş yutqan valaq kirib olma degan gapingiz sizning so'zlash uslubingizga yaqin gap qoldi ya. Şahsiyatdan xili yomon emas. Ay 1-2 saat uxlash fursatini foydalanib, uyqu uxlashni chechab, saat shunda 9:10 bo'lgan yotaman 9gacha bir tarafdan Ayşe davlatdan o'rgangach, bir tarafdan Ayşe tordagi har xil uslubdagi tamoqlarni tuzni qanday sepidi, ma'ni qanday sayotashlarni to'g'raydi, ma'ni qanday savzlarni to'g'raydi, ma'ni qanday turishlarni sarda qarab ashini cho'qim bugun aytsa mana mush mustaqil o'z oldimga bir restoran ochsam mush foydasi bo'ladi deb ashini o'zim da tadqiq qilyapman. Demak, shu kallangda o'ylaygan narsa bir narsaga yig'inchoqlanganda, shundaymi? Tushlaringdimi davlat tilida so'zlab ketamsan deb tush ko'ryapman. Hay, vallahi men shunday aytsizlar, davlat tilida joyidan bo'lib qolsa uflanglar deb. Yo'q, haqiqiy o'rganib yetibdi. O'rganganda ana tushida jo'yilib ketadi, bo'ldi. Senda masala yo'q. Yaxshi. Kelgusidagi ayolingizni kasbini qo'llamsiz yoki qo'llamamsiz? Qo'llayman emas. Billa hamkorlashib bilman. Billa hamkorlashib bir qo'lamda qo'lni ching tutib madad berib manaman. Abduqodir yaxshimisiz? Yaxshi. Siz odat bundoq kech klublarga boramsiz, bormamsiz do'stlaringiz bilan? Bak ancha bormayman. Bir qizchaqlar berib qoldim. Ishkana yolg'iz o'tadinglar. Ishkala yolg'iz o'ltirdim hamda o adam diyani bunda abi ko'rishib, paranglashib bu qizlarni paranglashib baxmasa, qizlar muңlashib baxmasa, o qizlar dunyosini changlanmaydi. Ammo men muhabbatni izlab chiqdim emasmi shaga? Muhabbatlish tarixingiz bu vaqtimi? Abduqodir. Tunjiqdan bir qizdan orlashibdim. Hamda eldan boshlab do'st bo'lish o'yin bayta, lekin hamda o qiz bek oqshom bo'lgandan keyin to'y qilsak deb turoldim. Ma'qul desak, uydagilar hamda gapni janqsam, ikki bolasi bor ekan. Uydagilar qo'shilmada bolasi bo'lmagan bo'lsa, mayli bolam debdi. Siz to'y qilmaganmi? O'zim to'y qilmagan. Sizda to'yga nisbatan qanday qarash bor? Sizning to'y qilishdagi maqsadingizni bilib baqsaq bo'lamdi? Mening to'y qilishdagi maqsadim hamda birinchidan yeshim yetdi. Dadam opam yashanda. Hamda ular mangu boqanda bo'lmaydi. Hamda ochi ini singillarmi menga amra bo'lmaydi. Hamda menga mangulik xo'shliqdimi, xafalıqdimi bilib bo'lgan. Menimi so'ydigan, menmi so'ydigan. O'zining kasbini o'zi yaxshi ko'rdigan. Menmi uning kasbini yaxshi ko'rdigan. Bunda bir qiz bo'lsa, shunda bir qizni tikassam deydi o'yim bor. Siz necha bola? Men 5 bola. Nechinchisi? Men 3-chi. Bo'ldi. Unaqa bo'lsa, biz qizlarga fursat beraylik. Qizlar sizdan savol so'rab baqsin. Yaxshimisiz Abduqodir? Yaxshimisiz? Siz G'obek tirishchan ekansiz, ko'zingiz sal chiroyli ekan. Salmo? Salma? Rang chiroyli ekan demoqchiyim. Ben sizdan ikki savol so'ray. Birinchisi, siz
Özünüz tamaq etələyətkənsiz o, tamaq etələyətkənsiz. Demək ki, siz toy qılğan qız tamaq etişini bilmişsiniz. Siz bu xil tamaq etişini aldırmay ügütüb alsınız yoki o qızğa tamaq etib verishni xalaysızğı deyman, ha? Ya zaten mən meniki dinim boyunca boz deytqan onda arzu yox. Siz toy qılsanız, aşu yurt tutursunuz o? Mən müş ürümçi turma. Ürümçidimi? Ha. Çoğunlar yurtda şundamı? Çonaşıqda. Ha, demək hem toy qılsanız ürümçide tursiz, yurtqa ketməysiz. Yutqum barım neyim kelime. Demək hem de yoxlaş nemisi de barısız ki, şundaq o. Mening kasbimni yaxshi ko'rsa, men o qizning kasbini yaxshi ko'rsam dedingiz. Amsa, siz qizlarning qanaqroq kasblarini yaxshi ko'rmaysiz? Sizin nim kesminiz var. Sizin nim kesip kılvatqalığınızı mən uxmay durup cevap veremeyim. Men bir şirketni mandırıvatdım ben. Ticaretçi desek mi buldu? Sizniki ağzı mesleğin ki bu işi 14-15 yaşında hazırlıca. Çoğunuzu kesiptim mi bek arzu kılvatqan işiniz nime? En bek kızıqıdığınız. En bak kızıqıdığınım mı? Ha. Özüm yaxşı görген adamla tepiş. Hata olup kaldı. Mesleği değil. Ben sizi yaş görüp kalsam, siz beni yaş gördünüz. Ben özümün arzunu bırak kayıp durup, çoğum sizin arzunuzunu toy kıldığım, toy kılan dikin, ben o özümün arzuyum cihatı nurgun çekimi uçurayım, ben siz mi çekimi uçurayısınız? Hem de ben sizi yaş görgen diken, sizin şu kesip arzuyunuzunu, çoğumuzdaki arzu armalıyınızını, çoğum ayakçı ip bir işe yardım kılın. Çoğum kollab medet verip bana ben. Amsa nimde meninkini hata deysiz. Men hem kasbimni, hem yaxshi ko'rgan adamimni topaman dedim. Kasbimni rivojlantirman. Mening da deyinam. Sizning hozir deganingiz yaxshi. Mening da deyinam. Mehr muhabbati meni yaxshi ko'rasiz. Haqiqiy qalbingizdagi mustahkam prinsip orzuyunuz o'zingizdagi qarashingizda çok oyoq davom ettirishingiz kerak. Men hariz uni to'sib qolmayman. Abduqodir hozir Nadiyamo kasbimni tashlayapman demidi. Bir qo'limni kasbimni tutaman, hamda hozirgi nishonim o'zim yaxshi ko'radigan, bir arziydigan erni tepish dedi. Men demoqchi onam bu yerda o'zaro qizlarni ko'ngildagi yaxshi ko'radigan erni, yaxshi ko'radigan kasbni qo'llaydigan erni tanlashni chiqdi emasmi so'ringa? Men bu ko'nglimdagini hamda amniyatni tushuntirib bersam, bu mening qanday yigit ekanligimni oson bilalaydi. Bir-birimizga yiqilisha olamiz, qo'limdan tutib mina olamiz. Buning ishonsam bo'lgan, buni mas'uliyatchilik kuch ekan deb bizga ishindi. Men so'rashda ishganimni so'rasam, bu yerdagi demoqchi bo'lgan nima bo'lsa, bildirmoqchi bo'lgan o'zining bir qimmat ko'z qarashini uqtiradi. U bo'lsa-mu bir odam cho'qim o'zi qilayotgan ishdan, men meni yaxshi ko'rdim, meni yaxshi ko'rdim deb qilayotgan ishdan voz kechmay, shu o'zining yaxshi ko'rgan nimasida utuq qozonish bu har qanday birinchi o'rin turish kerak. Ashundan hargiz tavrab qolmasi kerak. Men ani yaxshi ko'ra qoldim deb qilayotgan ishdan voz kechib bo'lmaydi deb ma qiznikini xato sizning demoqchi, shuni bildirmoqchi. Ham shu orqali o'zining shundoq bir erkinlikini bildirmoqchi. To'g'rimi? Lekin bu er bilan ayolning tafakkur maydonidagi o'xshashmaslikmi mana bu yerdan kelib chiqyotidi. Chunki qo'lida bola paydo bo'lgandan keyin ayolning o'zi bak yaxshi ko'rgan kasbiga haddidan ziyoda berilalishi ba'zi yolg'on gap bo'lib qoladi. To'shik beshiga o'tgan ayolning pashtambalni shunday qilib tashlabla va yoki oiladagi butun ishini tashlabla yana kasbga sho'ng'ib kirkas agar er qo'llab bas yaxshi. Sizga o'xshash bo'ldi, arzuyim uchun deb oldiga chapanni ching etibli oldiga chiqqan ayol, balkim ayollikda sizning talabingizdan bak chiqib bo'lmasligi mumkin. Demak, erning maydonida turib, ayollarning tafakkuriga udulli hujum qilib, xato desangiz, hozir Nadiyaning men hech xatoligini shaxsan men bayqayolmadim. Undaq bo'lsa biz savol javobni davomlashtiraylik. Ozroq ixtilof ko'rilgani normal. Hozir Abduqodirning da'vatqini boshqacha bir yo'sindagi erlarning tafakkuri, Nadiyaning da'vatqini navbatdagi zamonimizga qizlarningki normal talab ehtiyoji. Hech kimning xato emas. Sizni so'rab baxsam, siz oshpazlik qilmaydi dedingiz-ku. Uningdan sirt sizning qanday ortiqchiligingiz bor? Oshpazlikdan sirt ishni sirtqa anchimcha naqsh etib qo'yman. Naqsh eta olamsiz? Mana Aytaman. Siz bizga ozroq aytib berasiz. Etbiray. Qalbimga mening o'tlar solsammi, bergan gulimni olmay ketsammi? Qalbimga mening o'tlar solsammi,
bergen gülümni almay kessem men seni söyümen aziz diyar İşkında sersan men aziz diyar men seni söyümen aziz diyar İşkında sersan men aziz diyar Yarım sen beni taşlap kessem mi? Bergen gülümni almay kessem mi? Yarım sen beni taşlap kessem mi? Bergen gülümni almay kessem mi? Ben seni söyümden aziz diyar İşimda sersanı ben aziz diyar Sen bak o. Ali akordni yaxshi olmaz. Manaqşını Biz işkanlar məxsus insanlar buldu ki bunu məxsusunu. tak çıkıp etsak buldu ki man. Tağının yan bağırıp durup elep şikimiz. Ay vay men qattiq keldik endi manaqşını axırı bulapman. Manaqşını mən nədən alğan bu qoydum? Bu banaqşa. Şadamudunuz ibiyan mana. Ya toxtam bu əsli banaqşa. Ma Abdüqadir aytqanda bunun ahangı başqacha bir özləşdirgan ijodiyatdek bo'lib qolgandek turamdi ya. Men konuşis qilib oldim bu manaqshini. Ishqi bir aziz diyar deganlardan bir naqsha yadim keldi. Rahmat. Ama yana o'shqin davra amniyati men mush qizni agar xolisi men haqiqatan yoqtirib qoldim. Muhabbat yana menga so'yishdan iborat. Ve aba yo'q deb gipini Ya ben ko'nglimni bildirmasam, men yaxshi ko'rmalam davasam, Ishkimizni bu o'rnimiz mening yerim yaxshi ko'rdi. Men yiqiriq kelib chiqadilar. Meni qanday yerim yaxshi ko'rdi bu? Men demoqchi shu. Bu ismi Nadiya. Men so'ymasni yaxshi ko'rib qoldim, yoqtirib qoldim desam, bu mening yerim yoqtirdi. Meni qanday qilib Endi Nadiyaga qarab Amaliyotda Nadiya izlayotgan bolam mushu. Net sanning yağı men kuzatdim, jiq kuzatdim Nadiyani. To'xtab turinglar. O'zim o bilinmayapti. Amaliyotda adam izlaydi o, o'zining kimni izlayotganini bilmaydi. To'g'ri, har qanday bir odamni qalbi bir odam bo'ldi izlaydi o. Ammo kimligini bilmaydi. Ammo uchraganda mushu deydi. Mana Nadiya degan mushu. Lekin Nadiyaning bu tanlash erkinligi Ya bo'ldi. shunda. Bu yerda bir azroq o'yilnish sukut qilib turaylik. Men Fatiguldamdan bir savol so'rayman. Siz hargiz ziyon tatmaysiz. Fatigullada mushu ayollarni, bolalarni aldab setish jinoyat o'tkazganlarga qonunda qanday jazolar beriladi? Chunki bugun naq maydonda xanım qizlarning sonimiz ko'proq ekan, albatta farzandlarimiz uchun bu savolni so'rash nihoyatda to'g'ri ishmikin deyman bugungi programmamiz orqali. Devletimiz Cinayet İşler Kanunu'nun 240. maddesinde ayollar ve ballarını aldap satqanlarga 5 yıldan yuqori 10 yıldan töven müddetli qamoq cezası beriladi. Qo'shimcha ishtirab qo'yiladi. Qonunda eg'iltib jazo berilganlarga 10 yıldan yuqori müddetli qamoq cezası beriladi. Qo'shimcha ishtirab qo'yiladi. Qilmishi eg'ir bo'lganlarga muddatsiz qamoq jazosi, o'lim jazosi beriladi. Bağlıq mal mülki musadir qılındı deb belgilengen. Rahmat Fatigullada. Xo'sh aldamlarimizni davomlashtiraylik. Xo'sh, demak siz hozir Nadiyaga kuyab qoldingiz. Gapni ochiq aytganda, shu ilishmoqchi tepishmas deb Nadiya bilan bayozroq bo'lmasa fikr ixtilof ko'rilgan. Endi mush hukumimiz Abduqodirjonninki bu singlimiz Nadiyani yaxshi ko'rib qilishi bu o'zining huquqi. Lekin singlimiz Nadiyaning bu Abduqodirga ko'ngli bormi yo'qmi? Buni muhabbatlashishga qo'shilamdi, qo'shilmamdi. Bu singlimiz Nadiyaning o'zining huquqi. Shunga bu muhabbatlashishda, ayol o'ylanishda o'z ixtiyori bilan bo'lish kerak. Buni majburlashga qat'iy bo'lmaydi. Shunga Nadiya o'zini tutib olib, o'zi xohlagan ahvolda tanlash olib borsa bo'ladi. Manda gap ko'ngil jihatdan er ayollar o'tirish farq bor. Ko'ngil jihatda erlarni biz gaz o'choqqa o'xshatamiz. Lappid yuruydi, lappid uchib ketadigan. Ayollar tok o'choqqa o'xshaydi, asta qiziydi. Shazoni ilib bersakmi asta suviydi.
Yo'q, Hech ayollar-chi? qanday ayollar aldirab ko'ngil bermaydi. U aldirmay, uning ko'nglini aldirmay qiziydi. Hem hozir hargizmi Nadiya tuyuqsizlar mushu inimiz qizg'andek, andaq ko'ngilni bermaydi. Hech qanday ayol undaq tizli ko'ngil bermaydi, u aldirmay, ayolining ko'ngli aldirmay ta'sirlandi. Endi men da'vatim bir fursat berish kerak. Undaq bir jarayonning o'tishiga. Ba'zida kutilmagan baxt degan kutilmagan yerdan chiqadi. Shunga ham men bir nima deymiz taklif, taklif. Ha, ma taklif bo'ldi. Demak, endi Nadiya Abduqodirni shamol to'salaydigan shundaq bir ishonchli qo'l deb bilamdi, bilmamdi. Buni biz Nadiyaga qoldiraylik. Yangi kelgan Lolana bir savol bor ekan. Yaxshimisiz? Siz men yemak-ichmak kasbini qilmadim dedingiz-ku? Oshpazlik, ya'ni loban bo'lmoqchi dedingiz. Ha. Men sizdan bir savol so'rab baqsam, amaliyotda bu savol sizning xizmatingizga munosabatli savol, hargiz turmushingizga emas. Sizning men xizmatga bo'lgan o'zingizning ko'z qarashingizni anglab turib, anandagi turmushga bo'lgan ko'z qarashingizni bilib baxmoqchi. Bu yerdagi bundan so'rashimdagi sabab men chunki o'zimning qilayotgan kasbim zibuzinnat kasbi bo'lsa-mu? Lekin mening alayda qiziqadiganim va alayda ko'ngil bo'ldiganim yemak-ichmak kasbi. Siz men oshxona ichib loban bo'lmoqchi dedingiz. Sizning mush oshxona degan uqumga qarta qandayroq bir o'yingiz bor? Endi oshxona deganlar bizning uylarda yetib kelgan tomoqlarga hozir oshxona degan sal ilg'orroq oshxona. Endi oshxona ichish sal boshqa kasblarga qaraganda sal jabr yomonroq. Sal iqtisod sarf qiladigan, kuch zehni sarf qiladigan kasb. Shunday bo'lsa-mu, meniki yuragimdagi orzuyim shu. Ammo endi sizningki olimingiz, kasbingiz nima unchimar rivoyat edingizmi? Aysima unchimar rivoyatlari, ayollarning zibuzinnatlari. Ayollarning umumiy yaxshi kasbgan. Endi bu ikkisi hamda bir qobil ekan. Qobil bo'lsa-mu, boy dedim. Mush qizlarniki nimasiga sizniki asosan shu o'xshaydi. Asosan hamda sizniki nimangizga siz demakchi, ko'nglingizdan siz o'ylamoqchi. Siz shu masalanki men siz bilan olishib qolsam, to'yib qolsam shu kasbimga hurmat qildim. Mening hozir men sizdan so'ramoqchi bo'lgan savolimning asli ma'nosi, mohiyati nima degan chaqda? Siz oshxona ichib loban bo'lmadi dedingiz. Bu savolga siz o'zingiz javob beramisiniz? Hurmatli Ali Malimdan so'rasangiz bo'ldi. Oshxona degan uqumga nisbatan sizning miyangizda qanday bir o'y xayol bor? Siz hozir necha yoshga kirdingiz? Men 29 yoshga kirdim. 29 yoshga kirib siz oshxonaning xizmatiga, masalan, oshxona ichishga loban bo'lish qiziqib qolganingizga men bayabdan anglasam, texi bir oy bo'lgandek qilib turdi. Onun oldida siz kichkingizdan boshlab qo'zg'almagan bu oshxona ichish xiyolingiz, oshxona ichish bo'lgan, oshxonaga bo'lgan uqumni uqmay turib, oshxonaga kirib, siz o'zingizcha loban bo'lmaydigan xiyolingiz nima ma'nodan, nima vajidan hisobda? Men chunki uydim. Bitta tomoqlarni o'zim yetatdim. Oshxona kirib qarang. Rizqlarga qarab yunib ketdim-jon. Men aytib silvatdik kasbga. İnim. Siz hozir oshpaz bo'lish masalasida savol so'ramayotdi. Masalan, sizning xiyolingizdagi oshxona ichish uqumini bilib baxmoqchi. Masalan, men konkurtraq deb baqay. Loban bo'lish qizqamsan deyotdi. Eng muhimi, masalan, hardam bog' deb oshxonalarimiz bor. Shinjongning har qaysi joylar tarmoqlar ichilgan. Masalan, siz oshxona degan uqumda ashundaq bir yerni taraqqiy qildirib ichib, keyin sistemlashgan hamiyat zanjirlashgan holatni barpo qilishmi va yoki mulozimat jihatda siz nihoyat ilg'orlashgan bir xil uslublarni vücudga keltirib oshxona degan uqumni kallamizda boshqacha yengilab sistemini qachilmoqchimi? Sizning oshxona degan uqum qarta yoki bo'lmasa o'tanglarda bo'ladigan odatdagi shu chiniga çayını demlab tokkut aldığımız koyup nima tamaq bo'lsa biz ilojsiz yeydigan holatdagi oshxona uqumini tushundirmoqchiman. Unda qilmayman. Siz qanday oshxonani siz ochadigan oshxonam deb bilasiz? Shu millat xalqni shuni o'zlantirish, yaxshi tamoq ekan, har xil o'tni eshitib demoqchi. Mundaq. Nadiyaga kuyib qoldim degan gapga asos junup qolman qarang.
Nadiyaga kuyab qoldim degan gap udul chiqdi-ku. Shuningdek bu savolg'imchi, masalan, palon oshxondek men ko'rgan tushimdagidek oshxona mandaq bo'ldi deb javob bersak tugaydi. Bo'ldi. Biz bugun oshxona ichish masalasini hozircha muzokara qilmaylik, Lola. Agar siz qanoat hosil qilmasangiz, sahndan tushgandan keyin so'rang. Endi biz shu Nadiya bilan Abduqodir masalasini naq maydonda hal qilmoqchi. Siz Nadiya bilan bo'lgan masalangizni hal qiling. Endi bu men bilan bu emas, Nadiya. Nadiya men bilan endi bilib o'tishni xohlamamdi. Shunda qoldi. Men keldim uni oldimizga. Qo'limga tanlab, chiroyliqcha. Ancha to'g'ri. Shunchalik madad berganlar. Atnimi chaptirimiz, ketib berib, agar sayt kelib qolganida to'ynim qilib olamiz. Shunaqmi? Rahmat. Ketib berib, agar o'zingizga loyiq qiz uchraganda, albatta qo'sh to'y o'ynaganda kasbda muvaffaqiyat qozonishingizni to'ynimi go'zal holatda qilishingizni umid qilamiz. Rahmat. Ayni darvaqa o'zimning o'ylaganidek bo'ldi. Hech qisi yo'q. Hech bo'lmadi qizlarningki qandoqligini, qizlarning nima o'ylaganini tushunib oldim. Qizlar dunyosiga kirib oldim. Rahmat. Bizmi shuni xo'sh. Rahmat. O'sha qizlarning menga shunchalik bir fursatni berganiga, menga tushunish fursati berganiga, mendagi yetarliliklarni menga ko'rsatib berganiga, turmushda nimaning kerakligini menga aniq ko'rsatib berganiga ko'p rahmat. Ben xo'sh bo'ldim. Rahmat sizga. Xayramsa, Abduqodir. Hammalar xo'sh. Yaxshimisizlar ko'pchilik? Men mush elch programmamizga chiqqanimga nihoyatda xush bo'ldim. O'zimga loyiq keladigan bir loyiq tepish uchun chiqqandim. Qizlar bilan fikrim o'tib nihoyatda chonqur xushalik his qildim. Bundan keyin yana davomli chiqish fursati bo'lsa chiqaman. Chiqib o'zimga loyiq keladigan bir loyiqni tepib chiqaman. Ko'kko'z tatinchaqroq kelgan, lekin asl joylig'ini ifodalab turadigan turmushda nishoni aniq bo'lgan Abduqodirni sahnamizdan uzatdik. Abduqodirninki yaxshi ko'rish masalasiga meningcha bizning ko'p aralashmaganimiz to'g'ri. Uning o'zi qoyil qilish oldi turib Nadiyaga yuzlanganimi to'g'ri? Nadiyaning rad qilganimi? Albatta Nadiyaning o'zidan xohishi bo'ldi. Xo'sh, biz mana shunday ziddiyatlik hikoyalar ichida kimlarni kutib olamiz, kimlarni uzatamiz, bizmi bilmaymiz. Endi biz bir naqsha anglaylik. Balkim naqsha orqali charchagan damlarimizga rahatlik topamiz. Çügülüp etrafım yandı, ko'nglimda qoldi xiyolim sen. Çügülüp ko'zlarim toldi, aqlimni oldi yarim bu sen. Uchrab qoldi ko'nglimdagi o'ylab yurgan yorim, bilmadim ko'nglimdagi menda ehtimolim, parvona bo'lib atrofimda yursa jonim. Çügülüp aqlimni oldi, yuragimda qoldi. Mondi turdi qaradi kunda ajab ko'zim toldi. Shu yigit bu sadoni yuragimga soldi. Chugilab of quyosh patqanda chiqqan yulduzdek asmenimni yoritdim. Of afsonalarda aytilgan aşık mashq bo'ldik. Çügülüp aşk buldum. Çügülüp meşk buldum. Çügülüp pervane buldum, aşkında yandım, yanımda kal. Çügülüp sevgimni sezay, ismini bilay, canımni al. Suyup kaldım bir ko'ribli qarab qo'ygan jonim, bo'lmasa ko'rishaylik sal turib hayotim. Gar xohlasan kelgin sen ulangan nigorim. Çügülüp
Yaşlarım kaydı yüreğimde kaldı Mandi turda kardı külde acık gözüm kaldı Şu yigit bu sadamı yüreğimge saldı Çögülep çögülep Sevgildi hımdan içildi hunca Emdi şirin buldum Efsanelerde eğitilgan aşık Meşk bulduk Çügülep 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 Aşk buldum Çügülep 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 Meşk buldum Chiroyli qizlar, endi yana ekran qarayli ya. Biz yana yangi hikoya anglash oldi turyapmiz. Chiroyli qizlar, endi yana ekran qarayli ya. Biz yana yangi hikoya anglash oldi turyapmiz. Yaxshimi do'stlar, mening ismim Abdulatif Malik. Bu 25 yosh kirdim. Yurtim G'uljidon. Qiziqishim bo'lsa, usul o'ynash, naqsh aytish, alayligim she'r izlash, yumor so'zlash. Alch programmasiga qatnashishimdagi sabab mushu sahnadagi ustozlar bilan, go'zal qizlar bilan hamsuhbatda bo'lib, o'zimning mijoz xarakteriga loyiq keladigan samimiy bir loyiq tepish. Qani, Abdulatif. Gelmedi aç yalgılı Gonçamidi Kayri yalgılı Pah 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 Nimerga ısık koy Oy Sıkatma Oy Qanday bayramda yaxshimi yaxshi do'stlarda Yaxshimisiz? Ustozlar yaxshimi Pah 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 Muni bayramadan bilan muni ustozlarni qachon bir naq maydonda ko'raman deb shunda orzulaydim Mana mush fursat bugun men kelib qopti ada. Bu mush fursatni kelganimda intayin qo'shildim, xursand bo'ldim ada. Yaxshimisiz aqam? Yaxshi ada. Pah. Mana qizlarni qara, voy. Bunday chiroyli qizlar voy, bu. Pah, pah, pah. Ya albir tashlashdi, birdan o'ngan qizil gullardek uzilib ketdi bular. Kasafatlar. Ya meni yaratmasmi bular ya? Voy, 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 voy. Men-ku qayrugan bilan qalbim yosh. Shunda o'zimiz bir sinab bakmaymizmi ha? Mushu sahnadagi gullar orasidan bir gulga mangulik tashtak bo'lish uchun kelgan men unda hammanglarga o'tib salam. Oy. Ha, Abdulatif chiqibli ko'ngillarni uftiba qilib boshladingiz mana. Meni mayramadam deb g'ulji padisi adadingiz. Keling asaqam. Bugun bir yaxshi mungdishayliq ha. Qizlar har joy har makonlardan, xilvat mahalli hujum joylardan Bekmi chiroyli o'sgan bog'lardan sahnamizda tavirnib turibdi. Siz bular uchun tashtak bo'g'ili bir tal gulni uzib ketgili kapsiz. Uzalash, uzanmaslik sizga bog'liq bo'lib qoldi. Menda. Bo'ldi. Siz bu yerda yumormi so'zlayman dedingiz, ha? To'g'ri. Odatda sizning yumor so'zlash uslubingizda, masalan, g'o'ljininki machaqchaq madaniyatida yumor so'zlashida ba'zilar birdan kelib, masalan, şu sorunluk adamlarning alohidligi bo'yicha so'zlaydiganlar bor. Chashimchaqchaq va yoki ba'zilar burun boshdan o'tgan isamkamni misol qilib turib, isamkam mundaq bo'pti-ku deb ma'lum bir bo'lgan voqealarni chaqchiqining orasiga kirgizdiganlar bor. Siz qaysi xil uslubni tutgan? Men yumor so'zlash, andan keyin she'r chaqchaq. Asosiy. She'rim chaqchaq qilamsiz? Chaqchaqni qilib qo'ymayman. Ba'zi birlarda ilhom kelmay qilib qolsa hamda chaqchaqni men qilib qo'ydi boshqalar. Haligi she'ri chaqchaq qilib beting, ha? Ali ma'lummi? Ha. Ko'tara olamsiz, Maryam? Men qilib mushu deganafka. Hamda naq maydonda to'p beray. Ali muallim Bakisil o'tirdi buvaydek. Psixikasi nacharga chaloqaydi mo'maydek. Ali yana bir to'qitayma-da. Yana bir to'qitay. Ali muallim Bakisil to'g'ri gapni qiladi. Harakatlari ba'zida maymunga o'xshab qoladi. Rahmat. Fatiguldamga she'r chaqchaqligim yo'q. Chunki bu adimiz chiqib ayaysan-da. Ayaymiz. Ayal kishi yo'q. Meni aymaysan degmi? Siz degan bizning degan o'zimizning chaqchaq ketirsiz-da. Adimi degansiz degan. Ma to'g'ri. Harlarning qayoshi deymiz. O'sha yerda siz bo'lmasangiz to'g'ri qolmiz yiqildiganqa. To'g'ri.
Nimdegan yuqori baho Ali. Erlarning qayoshi, qizlarning qayoshi biz. Mana bugun Ablit inim bizni ayayotdi. Rahmat ukam. Bugun sening bayatın geplerin şunda ta'sirlik bo'ldi. Bir gulning teshti bo'laman deding emasmi? To'g'ri. Shu bo'yicha shu ideyangni o'zgartma. Ya'ni nurg'un gulni quchoqlab yotgan bog'lab qolma. Bag'ladin jiroq akaman. Undaq bo'lsa, ketib berib ukam suhbatni boshlayli. Uduliga kelganida, yodingizga kelib qolganida ancha-muncha yumorlaringizdan bizdan ayamang, qo'shoqlaringizdan ayamang, she'riy chaqchaqlaringizdan ayamang, ha? Bo'ldi. Bu yaman bir tushuntirilish qiziq bir savol bor-ku. Bu qizlardan so'rab baqay avval. Savolni so'raytib tushuntirishni gapiray. O'sha tamoq ichadigan, aroq ichadigan o'g'illarni yaxshi ko'ramsiz yoki ichib chekmaydigan o'g'illarni yaxshi ko'ramsiz? Yo bo'lmasa, buning hech qanday talablar yo'qmi degandek. O'g'il degan ancha jaraqda biraptimizmi deb iliq bir iPad bizning chaqchaqqa batdi-ku. Chaqchaqa. Bu aroq tamaki degan odamning badaniga ziyonli-ku. Hamma odam sog'lom bo'lishni xohlaydi. Amal bor, meningki o'ylaydiganim amal bor. Keyp sapaq qilsa deb o'ylayman. Rahmat. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Menmi odatda ilaqay aroq ichadigan bolalarni ancha yaxshi ko'rmayman. Asosan yaxshi ko'rmayman desam bo'ldi. Men o'zimmi sog'lomlik bilan shug'ullanaman, 5 yildan boshlab turdim-ku. Shuning uchun ish qilib o'zimizning badanining sog'lomligiga ziyon bo'lgan undaq narsalarni ishlatgan erlarni ancha yaxshi ko'rmayman. Bo'ldi, rahmat. Meningcha bo'lganda men shaxsan tamaki chekkan o'g'illarni yaxshi ko'rmayman. Mening kelgusidagi yo'ldoshim aroq ichsa mayli, men uni ach qilmayman. Kunduz aboy bo'lib, kunduz aroq ichib, unda yusuni qo'llamayman, lekin tamaki chekishni yoqtirmayman. Chunki uning chekkan tamakisi meni balamni ham zaharlaydi emasmi? Mush ichish chekish masalasi chiqib qoldi. Ham ichadigan, ham chekadigan bir ajrashib ketgan 6 yil bo'libdi. Ajrashishning oldida farzandi ayoliga beqishga buyurilgan ekan. Ayni vaqtda har oyda 800 qo'ydan turmush pulini bu berishga buyurilibdi. Lekin ajrashib ta 6 yilgacha bu ayol balaning dadasidan bir haqiqatmi turmush puliga erishamabdi. 6 yil bo'lganda sen 6 yillik 60 ming qo'yga yaqin turmush pulini darhol menga balaga jiddiy lozim etiman deb arz qilmoqchi bo'libdi. Endi 6 yil suylab ololmagan pulni siz chiqartib arz qilish orqali ola olamdi. Oldi bilan qonun asosini o'tirib qo'yaylik. Davlatimiz Axtilab qonun dasturining 196 moddasining 3-tarmog'ida beqilish haqqi, kutish haqqi yoki tarbiyalash haqqi talab qilganda da'vo vaqt cheki to'g'risidagi belgilemeler tatbiqlanmaydi deb aniq belgilangan. Buningdan shuni ko'rish bo'ladiki, bu bolaning dadasininki o'tib ketgan shu farzandiga beradigan beqilish haqqi, 6 yillik beqilish haqqini bermayman deyishning hech qanday qonun asosi yo'q. Agar bu farzandning dadasi bu o'tib ketgan 6 yil ichidagi beqilish haqqini berishga qo'shilmasa, ayol taraf sud mahkamasiga arz qilish orqali farzandiningki qonunliq huquqini qo'g'disi bo'ladi. Bo'ldi, rahmat Batigilada. Abletib, endi sahnan qizding'a. Bo'ldi, o'ziringlarga hamsi men 2 yumor so'zlab beray. O'sha bir kuni bu qiziqarli ishlar uydan, jamiyatdagi qiziqarli ishlardan kelganda, bir kun bir og'aynamningki maslahatchi yig'mansam, dadam telefon qilyapti. Delelet qilib bir telefon keldi. Voy, deb basam dadam. Ya balam, dada voy sen. Dedi. Dadam o'sha bir og'aynamniki maslahatchi yig'mangan desam, voy, mush balni ya bek çok qo'shilib olgan, balani topib qolmaydi deb qaqshab ketdi. Ya qanday gap, qanday ish demamsan, har qanday gap bo'lsa anglayman qo'ysam. Ha, duryalaringga men tatidi. Mandaqda balam. Buni bir tog'dishim kelayotgandigina, uyda azroq bir narsa kamka. Shu sizga akbaramiki deb telefon qildim balam. Ay, bo'lmas nima ish qilmay voy, sen dedi. Ya dada bu sen faqat o'qib boqmidi, maktabingiz ko'rib boqmidim da'vatdan. Nalik tog'dishing ku desam, voy, o'qimagan to'sa deydi. Mahalladagi o'qimagan savaqdishganda. O'qimagan savaqdishganda, o'qimagan degan. Boshqalar maktabdan tushsa, ular qarab maktabdan tushibdi degan savaqdashlarganda. Jamiyatda bilib o'tgan savaqdishganda. Bilib o'tgan savaqdishga. Bo'ldi, qani qizlar. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Siz G'o'ljidan ekansiz. G'o'lji nereden? G'o'lji Chilivizdan. Nima kasb bilan shug'ullanasiz? Men hamda ota-onam yo'q sababdan o'qiyolmagan.
to'liq o'tirg'icha o'qigan, ana oyoqqa o'rlab o'qiydiganға menga shu yetishmay qolganda. Endi hozir qilayotgan ishim nima deganda, birisiga soch punktida ishlayapman. Yana birisiga undarda savdo qilyapman. Hamdalik mashinada uningdan sirt bir kun ishlab, bir kun dam olamiz edi. Uningdan sirt mashinada hamda ushaq-tushak savdo qilayotgan. Hozir uni to'xtatib qo'yib turib, Abduzning pravosini ivolay deb men o'zimcha men bir kasb bo'lib qoladi ekan deb. Pravoma? Ha, pravo. O'zimning pravosini yuqoriltay deb. Shu ishlar. Siz to'y qilsangiz g'o'ljida tursiz-da? Men yaxshi odam qayerda o'shyapti? Rahmat. Ota-onam yo'q dedingizmi? Ha, opam 13 yosh, 14 yosh vaqtim to'yib ketgan. Dadam bo'lsa, dadam bor. Biroq dadam hozir mendan jiroq, aloqamiz oz. Burun shu o'qiyotganlarim yo'q edi. Hamda mushu jarayonda bir uyda ham ayol kishining ham er kishining ishini qilib cho'ngildim. Bir nayiq baxmabdim, uningdan boshqa ham ishni qilib ko'rdim. Sizga kim homiylik qilgan? Men biroz homiylik qilmagan. Men o'zim uyda 13 yoshingizdan boshlab mustaqil turmush kechirib ketdingizmi? Mustaqil. Xarajatlaringizni-chi? Xarajatlarimni o'zim topatdim. Anandan keyin navri akalarim bor, navratlarim bor. Şuna apam şunlarım var. Şu andımın qıpaydı. Onun üstüne çok şamiye to'xtamay ishildim. Eğer işçisi kıldım, yenik işçisi kıldım. Aşı kılış jarayonida. Nemini iş qildinglar desanglar, bir uyda bir ayol kishiningki intayin muhim rol o'ynaydiganligini. Bir ayol kishi bo'lmagan uyda nurg'un chekinishlar bo'lib ketadiganligini. Ham iqtisod jihatdan bo'lsin, mayli qarindoshlar jihatdan bo'lsin, nurg'un chekinishlar bo'lib ketadiganligini his qildim-da. Mushu munosabat bilan mushu barliq analarga va mushu barliq otlarga farzandlarga vakolatan chin ko'nglimda rahmat aytaman. Hammanglarga uzun umr yor bo'lsin. Aslimingizdagi opangizni bizga deb bera olamsiz? Apam bek oq ko'ngil, cho'ng'icha, kichik-kichikcha muomala qiladi. Chiqib til bilan ta'sirlamaydi. Hech narsa deb bo'lmaydi, balkim bolalikda siz erishib bo'lmagan muhabbatni yoshlikda yaxshi bir qizga uchrash bilan to'liqlab erishib, bayatın ayol kishini shunday yaxshi ta'rifladingiz, onalarni ta'rifladingiz. Ana shunday ta'rifga loyiq bir ayol sizning uyingizni gullantirishga tax bo'lib bo'lgan bo'lishi mumkin. Balkim u bugun sahnada bor, balkim yo'q. Biz uni uqmaymiz. Qani biz suhbat jarayonida u qizni izlab boqaylik billa. Bo'ladi. Qani qizlar, savollaringlar bo'lsa so'ranglar. Siz muhabbatlashib baqdingizmi? Muhabbatlashib baqana. Masalan, siz shunday ochiq yo'riq ekansiz, qamlashgan ekansiz. Atrofingizda bunday qizlar bilan tanishib, biyaga kelmay turib, mashaallah qizlar bilan tanishib, fikrlashib beqishni o'ylab baqdingizmi? Yo bo'lmasa nishon bilan keldingizmi? Men bir qizlar aralashsam, odatda samimiylik bilan shu qizlarni chin yuragimni yaxshi ko'rib, chunki men bir ayol kishining dardini tatgan, bir uyda qanchalik jafos borligini his qilib yetalayman. U o'zining uyidan arilib, hamon bir kuni mening uyimga kelib, shunda bir balalarimga ona bo'lish rolini o'taydi. Shuning uchun men qizlarga hurmatim bek cho'ng. Shunlashqa men aldirab, undan jiq qizlar bilan aralashmayman. Aralashgan qizimga chin ko'nglimdan ko'ngil beraman. İyi bo'lishni o'ylayman da. Siz turmushingizda oddiy sodda qizlarni yaxshi ko'ramsiz yoki qanday yuqori o'rlashni xohlaydigan qizlarni yaxshi ko'ramsiz? Men ham yaxshi ko'rdim qizimga bo'lgan xarakter bo'lsa, xushxo'y, samimiy, axloqli, bo'z mening shu chaqchaqlarimni ko'tara oladigan, bo'z men bilan chaqchaq qilishib, ilishib bera oladigan. Neymadın yasını bilsem, o bir nega deydigan deb, hatta bir chiqisha oladigan. Neymadın yasını bilsem, o bir nega deydik. Hatta darajada. Shu. Ayolingizning xizmati mayli kiyim-kechak bo'lsin, yoki universal xizmat bo'lsin, yoki erlarning mas'uliyatlariga oid bo'lsin, ommaviy so'rovlar ko'p bo'ladigan ishlar bo'lsin, shu xizmat sababidanmi? Shunday ishlar bo'lsa, siz ayolingizning xizmatini qo'llash nisbatingiz qancha %? 100%. Nima uchun unda deysiz? Chunki men to'y qilgan qiz meni yaxshi ko'rib, men bilan to'y qildi, bir kirdi. Uningga ishonchim bo'lmasa, uning ustiga ikkimiz bir yerda, har vaqt birimiz bilan fikr almashtirib turamiz. Uni qo'llash, u meni qo'llasa, baxtli bir oila barliq keldi deb o'ylayman-chi men. Keyingi turmushingizda abletib ota-onasi bor qiz bo'lgan damsiz va yoki oilasiga nisbatan ortiqcha talab, ehtiyojingizni o'ylashib baqmabsizmi? O tarafdan hech qanday bo'lsa, o'zimni ota-onasidan ko'rib,
Ben bir atanık mehri kalmay çoğulgan bala. Tang bek çoğulsak, ben şunçalik amrak çoğlardan turuşkan. Hem bulmasa, teximi amdelik bir-birimizniki köngülü düşünümüz, şu muhitde üsüp çoğulgan ekan. Başqacha nimam yo'q. Albatta G'o'ljida mening bilishimcha masalan Tosh Mamad degan ismni Tosh. Yana bir ismlar Tahir degan ismni Tay deb qisqartirdi. Sizning qisqartirilgan bir ismingiz bormi biz bilmaydigan? Bor. Ha. Ikki xil. Birisi Abid deb qo'ydi meni. Ha. Do'stlarim. Ha. Cho'nglamda Abek deb baqirib qo'ydi. Abek. Abek. Ha, bo'pti. Biz cho'nglarcha Abek deb qo'yaylik, Abek saqam keling. Ha, qizlardan o'zingiz xohlagan, o'zingiz qiziqayotgan doirada savol so'rab beqing qani. O'pti so'ramsiz, udul so'ramsiz. O'pti so'rab baqaymi ekan. Udul so'rashdan sal qo'rqir ekanman. Mushu ikki xil sizlarni ikki xil bola qo'g'lishyapti deylik. Birisi shunda tirishchan hamda. Maoshash ota-onasi yo'q. Endi bek yetarli iqtisodim yo'q. Yana birisi bo'lsa, bu hamda haqiqiy romantiklik bilan, haqiqiy mehr bilan san qo'g'lishidi. Yana bir bola bo'lsa, bu ota-onasi va tiqilib qolgan boy, pul topmasimi o'zining iqtisodiy gap yetidan yetkidek. Ammo bu bola sizlarni mush pul orqali qo'g'lishdi. Mush ikki xil boladan endi qaysini yaxshi ko'rsizlar degandek. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Endi men bu savolingizga nisbatan bir javob bersam, hozir siz masalan o'zingiz deb aytmoqchi bu yerda. Asosiyatni o'zimsan bo'ldi. Endi siz bayamdan gap so'zingiz orqali o'zingizni bir qator tushuntirib o'tdingiz, bek tirishchanligingizni, ham xushxo'yligingizni hammamiz bildik misada. Endi meningcha bu savolga nisbatan men sizdan qaytarib bir savol so'rab qo'yay. Navoda sizni shu tushunmoqchi bo'lgan odamning balası ba özü bir qatqan to'yqib bajarishib ketgan bo'lgan bo'lsa, siz shu mening turmushimni qabul qila oladi, hamma uning turmushini qabul qila oladimi degan asos shuning bilan bilmay olamiz. Yaxshi ko'rib qolsa amal yo'q. Yilg'i balasigan, bir balasigan necha balasi bo'lsa-mu, bu yaxshi ko'rishga odam birini digilmaydi. Shunga yaxshi ko'rib qolsam, o'zimning balasidek ko'raman deyshi. Hamda gap masala hamda mush qiz so'g'andek, shu ahvoli sening yaxshi ko'rishingga ta'sir qilamdi, qilmamdi masalasi bor. Yo'q. O yaxshi ko'rib bo'lgandan keyin bilmaysan-da, yaxshi ko'rishdan burilib bilasan-da, uni dag'andan keyin mush sening ma'lum darajada tanlashingga, yaxshi ko'rishingga ash ahvoli ta'sir qilamdi demakchi. Yaxshi ko'rishim ta'sir qilmaydi. Men chunki o'sha demak u masalani sen bir tusalg'u deb qaramaysan araqliq munosabatga. Yo'q. Ben de bakay, ben şu ilaqaya tirişcan aşı balını tallaydım. O pulu bozdu çünkü özünün pulu dep qaraymaydı onu. Eğer pulunu tapmakçı bolsak yoki boy olmakçı bolsak özümüzmü tirişsak qılalayımızcı onu. Şununla men aşı men bilen tan tirişidigan yoki men onun bilen tan tirişidigan aşı balını tallaydım. Rahmat. Ben bu zaman Nadia'ya o'xshash javob berdim. Albatta tirishayotgan balni tanlaydim. Chunki o'zi tirishib topgan pul degan u boshqacha. Dadasining pulini xashlagan odam, dadasining pul tugab ketgan vaqt soat kelsa, kunlarni bir cho'qim ayoliga tayinib oldi. Shuning uchun tirishchan, o'zi tirishib pul topgan tanlayman. Bizning cho'nglarimiz shundaq bir gap bor, puli bag'i tegamsan, shudu bag'imi deb. Ya'ni jur'ati bag'i, shijoati bag'i, yotliq bo'lishni xohlamsan, puli bag'imi desa shu aqlli qizlarimiz, aqlli onalar tarbiyalagan qizlar shudu bag'i, shijoati bag'i deganni tanlab ekan. Shundaq javoblarim chiqdi. Endi bugun nihoyatda real bir davrda yashayotganimiz uchun balkim ba'zi qizlar balkim bu sahnada yo'qdir. Eg'izida deganmagini bilan ko'ngilda puli borni tanlab qilishi mumkin deb o'ylayotgan bo'lishi mumkin. Masalan, bizning bu yaxshi ko'rsangiz avvar qilmang nomli bir programim bor. Davlat tilida ishlanayotgan ishkirda. İşki ülkede işleniyotgan bu programda ayni jili mundaq bir söz bak g'ul-g'ul qo'zg'agan. Ya'ni men isil dangliq, nayt qimmat pulliq mashinada o'tirib yig'lashni xohlaymanki, namrat oilada bir er bilan baxtning huzurini surishni xohlamayman deb. Bu söz ayni vaqtda shundaq g'ul-g'ul qo'zg'agan yodimda. Endi mush ko'z qarashga yiqilib, men tirishayotgan namrat yigitni emas, tirishmisimi pul yetib oshirgan yigitni tanlayman deydigan qizlar bormi? Bo'ldi? Javob chiqdi, yo'q. Demak, umid zo'rg'u.
Çıraqlar saqlanıb qaldığına oxşaydı. Əmdi axırda qızlarga 5 sekund oynayış vaxtı verimiz. 5 4 3 2 1. Ve ben çıraqlarni saqlanıb qalıdı da pərəz qıptı mən o. Bunu aldım pərəz Saqal, qılğan. mikrofon. Birgə yaş cəhətdə siz texi bək ənsiraş basqıça kirmidiniz. Şundaq o. Şarait cəhətdə qaransaqqa mən yürgümdük gəpimdəy. Şarait qayda sizin ruhunuzunu düşürüb etadigan amil bo'lib qalsa, demək o sizga ziyon qilib etibdi. Lekin o sizin ruhunuzni o'stirib, texim tirishishingizga turtki bo'la olsa, demak sizning nihoyatda yetib oshqidek boyligingiz bor. Siz mush boyligingizni joriy qildiring. Menimcha qiyinchilikning o'zi bak cho'ng boylik. Nurg'un muvaffaqiyat qozonganlar qiyinchilik ichidan chiqqan. Ha, bu sahnaga bir qizni deb chiqqanman. Shundaqmi? Ha. Kim o? Mush oldiga berib, ko'nglimni izhor qilib chiqib kelsam. Nima degan yaxshi? Qani. Suni yuqoriga boshlasam, suv yuqoriga oqamdi. Tatliqqina umoq qiz ko'nglingiz menga yoqamdi. Qabul qiling bu gulni, hisoblayli do'stlik deb. Xohlasangiz men kelay, yana bir rat kelsa deb. Rahmat. Faqat o'ylamabdim mecbur. Men endi chiroqni o'chirishim sabab yish mendan xillam kichikka. Shu men chiroqni o'chirayotgandim. Ay 7-numurlu kız so'rab berdi-ku, ayna 7-numurlu kız bayatdan so'di-ku. Ondan bu yerda yaşını oylamaymiz. Yani müşahatuğa har bir kız bola o'zi adam o'zini ko'pincha vaqtda digu qildi. O'zining asli qobiliyati, asli oldi qaraganda tuyan o'ylab qo'ydi. Amaliyotda har qanday odam o'zi o'ylagandan nechasi go'zal, necha iqtidorli qildigan gap. Hamda bu qiz mana shu masalani o'ylashib, yashashni o'ylashib, uchrab sapdi. Ana qag'inliqini yana ko'nglingizga deb agar fursat bersangiz ham o'zingizda o'zingizning ko'nglini tinchaysiz-da. Shunda ham hozirmish bola sizga ko'ngil izhor qildi, ham qag'in o'zingiz deysizda. Men qat'iy o'ylamabdim, rost beklamalaqa hijlonga. Tuyuqsizlik his qildingiz. Tuyuqsizman, unda o'ylamabdim, lekin Amma xush bo'ldingiz. Xo'sh bo'ldim, lekin haqiqatan xo'sh bo'ldim, rahmat. O'sha gap ko'nglingiz har qanday. Men siz uchun xo'sh bo'ldim. His qildim. Chunki bugungi kunda yigitlarning dadillik bilan atirgulni qo'yniga tiqib chiqib, naq maydonda o'zi yoqtirgan bir qizga ifodalashining o'zi biz bak qadrlaydigan tuyg'u. Biz masalan ba'zi yigitlardan shuni talab qilib siqibmi chiqarmayapmiz. Siqib bir suyun chiqarib baqayli, bir so'zini bo'lsin chiqarib baqayli deb, hatto sizlar aktiv faoliyat o'tib qolgandek tuyg'ularni berib qolgan sonlarimizmi yo'q emas. Ba'zilar yanchiqqa 4-5 ni selib tan chiqyapti. Jusayman sizdak mayanchiq o'zak, mayanchiq patigildan halqa qo'ya yanchiq yana bir qizga o'zik olib chiqqan yigitlarmi yo'q emas. Rahmat. Sizga rahmat saqam. Men asl chiroq saqlab qolmoqchidim. Lekin mening o'zimga bo'lgan ishonchim bek to'van. Chunki men bayamdan so'ragan masala dal o'zimdagi masalachi. Mening chunki bir balam bor. Men bu sahnaga chiqdim. Chiqqan bilan amdi nima sababdan chiqdim degan chaqda mening balamni qabul qila oladigan odam chiqmadi emas, chiqdi, lekin og'zida chiqdi. Og'zida chiqdi-yu, haqiqiy balam deyman, shu sening balangni men o'zimning balam deb turib baqa olayman deb og'zida deyaligini bilan amaliyotda qilchilik ko'rsatdi. Chunki mening bir kamchilikka o'xshaydi bu hisobda. Men shunchalik darajada ko'nglimni berib turib, shunchalik darajada ishinib turib, muomala qilgan odamlarimning menga qilayotgan saxt ifodasi bilan rost ifodasini bak tez bilib qoldi ekanman, ham bak oson bu qizni meni ta'sirlantirgan bir tarafi bor, Lola. Dadillik bilan o'zimga bo'lgan ishonchim yo'qdi, balkim deyishkimi? Nurg'un jur'at ketidi, nurg'un o'ylanish ketidi. Uning ustiga sizning farzandingizning bo'mliqi
Hergiz sizning ojizligingiz emas. U sizning terkingiz, yuragingizning parisi, sizning hayotingizning davomi. Lekin u sizning baxtingizga to'salg'i bo'layotgan jonmi emas. Meningcha siz baxtli bo'lishga huquqim bor deb ayta olsangiz bo'ladi. Endi bu jihatda Portugaliyadami meningcha shu farzandi bor qayta turmushga chiqishga ishqilinayotgan ayollarimizga nisbatan ikki kalim so'zini ayımaydı deb o'ylayman. Singlim, siz bugun shu o'zingizningki turmush ahvolini aniq aynan deganingizdan nihoyat xush bo'ldim. Ham bu bak to'g'ri bo'ldi. Men ishonaman, cho'qim siz shu bizning bu elchi programmamiz orqali sizni eng yaxshi ko'radigan, bolangizni o'zining farzandidek ko'rib yaxshi ko'ra oladigan yaxshi bir yigitning chiqadiganiga ishonaman. Har qachon, har zamon umidvor yashang. Ma'lum. Saqam, siz baya aytqandingiz. Balası bayılığı bir balısken 2-3 balası bolsun yaxshi ko'rib qalsa amal yo'q. Meningcha qabul qila olmayman deb o'ylayman dedingiz, shundaqmi? Mayli bundan keyingi turmushingizda balası bor uchramdi va yoki to'y qilmagan bir qiz uchramdi. Bunisi bizga qarang'u. Sizning qadrlab o'tishingizni umid qilamiz. Endi marhabaga nisbatan bugungi gul bak tuyuqsiz keldi, lekin marhaba xush bo'ldi. Men uni his qildim. Shaxsan men bak xush bo'ldim. Endi shundaq aytqimba, sizni o'tirdi ko'ri qilib turib barcha yigitlarga deydiganim. Qizlar muhabbatni bak qadrlaydi. To'y qilmagan qizlar yigitning o'zini bak yaxshi ko'rishini orzu qilganidek, to'y qilib bir farzandi bor ayol kishi o'zidanmi bak balani, baladanmi bak o'zini. Demak, sizdan qo'sh muhabbat talab qiladi. Beralisingiz, dadillik bilan qadam eling. Beramisingiz, o'zingizning qarshi tarafning azar yap qilishining oldini eling. Biz mushundaq azarlardan eng ansiraymiz. Sizlarga rahmat qizlar. Bugun dadillik bilan yurak so'zimiz kayni-kayndan chiqdi. Ham bundan keyin davomli chiqadi. Biz kulgin so'rovlarimizda sizga o'xshash hozir javob, xushchaqchaq inilarimizning qadamlaringiz uzilmasligini umid qilamiz. Qizlarimiz to'plashgan bog'larda sizga o'xshash mardona yigitlarning, qizlarning ko'nglini, o'zini ham ayab turishini har vaqt xohlaymiz. Bizning sahnamiz shundaq yigitlarni bakmi qarshi oladi, bakmi hurmatlaydi, e'tiborlaydi. Rahmat. Rahmat. Saqam qaytib kelsangiz qarshi olamizmi? Cho'qim kelman. Xayramsa. Ma'qul. Yaxshimi ko'rmanlar? Men sahnaga chiqqandan keyin ustozlar va shu go'zal qizlar bilan suhbatlashib intayin xushal bo'ldim. Shu jarayonda o'zimdagi andimunda kamchiliklarni his qildim. Bundan keyin texnik shu kamchiliklarni to'liqlab elchi programmaga qaytadan kelishiga yana bir jur'at qilaman. Rahmat sizlarga. Qizlar, chapat atdinglar. Bugun sizlarga yana o'xshashlar tayyorlagan sovg'atliklarimiz bor. U bo'lsa-mu Sofiyana markasi bilan tonilayotgan Xinjiang Dilbahar savdo cheklik shirkatining yurishlik girim buyumlari, undan sirt Berginaz xalqaro savdo cheklik shirkatining sovg'atliklari. Qani qabul qilinglar. 4 faslning rangdorligi bo'lganidek, bizning elchi sahnamizning hikoyalarining rangdorligi bor. Mazmuni o'xshamaydi. Gahiler jalb qiladi, gahiler o'ylantirdi, gahiler teliqtirib kuldirdi. Biz davomli shunday hikoyalarni qizivatimiz. Biz bilan tang qizishni xohlasanglar, undaqda har hafta biz bilan diydorlashishni unutib qolmanglar. Chunki biz elchi, uyinglarga boradigan. Kelar hafta ko'rishaylik, omon bo'linglar. Xayr do'stlar, yadinglarda bo'lsin, programmamizning tajdorligini Xinjiang o'zchil yemaklik ishlab chiqarish shirkati o'z ustiga olgan. Programmamizni G'ulja Gultash yemaklik ishlab chiqarish shirkati alohida qo'llagan. Gulginaz, Berginaz, Gulgebar markalari bilan tanilgan Xinjiang Berginaz xalqaro savdo cheklik shirkati programmamizni alohida talab qilgan. Siz yaxshi ko'radigan elchi programmamizni Xinjiang kamera madaniyat tartish shirkati ajri bilan ishlagan. Agar programmamizning to'liq qismini ko'rmoqchi bo'lsanglar, kamera apchig'ini qaytib olsanglar tamamen bo'ladi. Xayr do'stlar, kelar hafta ko'rishaylik.